Assalomu alaykum, kechki salomlar azizlar. Mana sizlar bilan yana diydor ko'rishib turibman. Joningizlar sog' omon bo'lsin ilohim. Mana yana nomus serialini dublyajiga dublyaj qilgani, ovoz bergani keldim. Xudo xolisa, men nazarimda nomus serialini bundan keyin yana dublyajim bor, oxirlab qoldi. Xudo xolisa. Serialimiz Xudo xolisa yakuniy paytlari, davrlari. Biz mana shunaqangi kichkinagina xonaga kirib olamiz. Va mana shu kichik xonada sizlar uchun mana shunaqangi mana ovozlar beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana dublyajlarni tugatib, nomli serialimni dublyajini tugatib, endi uyga qaytyapman. Bugungi kunim juda ham yaxshi o'tdi. Xudoga alhamdulillah shukr. Ustozlarni ko'rdim. Chiroyli duolarini oldim. Allohga alhamdulillah shukr. Yana ashaddiy muxlislarimni juda ham yaxshi ko'raman. Va sizlarga mana shunday yaxshi Allohdan chiroyli kunlarni so'rayman. Alloh rozi bo'lsin va kuninglar har kuni chiroyli va maroqli bo'lsin. Sog' salomat.